bitta narsa so'ramoqchi edim birodar sizdan. Juda ko'p kishida ijtimoiy tarmoqda har xil g'oyalar bor, har xil fikrlar bor va siz haqingizda misol hamma har xil o'ylaydi. Men so'raydigan narsam birat, ijtimoiy tarmoqda tarqalib ketdi, men ham kanalimga qo'ydim bu narsani. Minor degan bolani haqorat qilgansiz-ku? Shu nima uchun, nima sababdan haqorat bo'lgan? O'zidan o'zi so'kdi Amirxon, hayp ishladi degan gap so'z bor yoki Minor sizga gapirib qo'ygan joyi bormi? Shu narsani so'ramoqchi edim sizdan, birat. Minor o'zi telefon qilsa, menga men tushuntiraman. Minorni o'zi taqdan o'zi telefon qilib, ha? Robotda telefon qildi. Nimaga, nimaganligini o'zi yaxshi biladi. Qaray. Mana o'sha eski o'tgan yilgi videolarimni o'tdi, ana. Ikki videoroliklar qilganmiz, endi noto'g'ri narsalar qilib qo'yganmiz. O'sha videolarimni olib turibdi, Telegram kanallariga va qaqqasirlar tarqatib tashotdi. Markaz qilib tepki muzikasini tarqatib qo'y. Iman jahlim chiqdi, men gapirdim keyin. Qurishim, no, yuzimiz erkakda gaplashing, nima kerak bor unaqa? Ashular, bashular, razma-raz gaplashing, nima kerak bor? Kamerani o'chirib, chekkaga chiqib gaplashamiz dedingiz. Minor nima dedi Minor? O'zi aloqaga chiqdimi yo'qmi sizga? Minor yo'q, aloqaga chiqmadi. Demak, o'zingiz aytasiz Minorga. Minor aloqaga chiqdi. Gaplashsin, nima bo'ldi? Mani ham o'zimdan o'zim qilib urushadigan bola emasmi? Hurmat qilardim bu bolani, to'g'risi. Bo'ldi, boshqa savolim yo'q, birat. Sizga sog'lik, ijodingizga omad. Shu narsani so'ramoqchi edim. Agar dastni qo'yadigan bo'lsangiz, qarang, nomer chiqmasin, telefon nomer tushmasin, qarang, ovozimni qo'yadigan bo'lsangiz, qo'ying, Minorga yeting. Minor Instagramingga yozgan ekan Amirxon. Nima bo'ldi o'zi deb yozgan ekan. Kel, ko'rish erkichasiga gaplash. Minorni Telegram kanali bor, bitta Telegram kanalini bilaman, qolganlari feyklar ko'pda. Balki feyk orqali sizlarga konflikt kelib chiqqanmi, bilmaymanda endi o'rtalaringizda. Feyk kanallarga balki siz ko'rib ishonib qolgansiz. Men 100% fakt deb ayta olmayman-u, chunki Minorni orqasidan kanallar ham ochib tashlagan bolalar bor. Demak, bo'ldi brat, unda sizga omad, sog'lik. Men ijtimoiy tarmoq YouTube kanalimga qo'yaman. Bolalar demak savollariga javobini oldi deb o'ylayman. Sizga ham rahmat. Bo'ldi, xo'p, tashakkur.